Assalomu alaykum. Avvalambor ushbu muborak Ramazon oyida Alloh taolo hammamizni mana shu foydali, manfaatli bo'lgan majlisga jamlaganiga Allohga hamd etaman va Grand ta'lim rahbariyatimiz shu majlisni tashkil qilishga tashabbus qilganlari va bu tashabbusga ustozimiz Odina Xon opa Muhammad Sodiq javob berib va biz kutgandan ham ortiq bizni mana shaxsan arab tili ustoz sifatida o'quvchilarim kutgandan ham ortiq barcha savollarga javob topib ilmiy ilm nuridan bahramand ularni ilmlaridan bahramand bo'lganlari uchun o'quvchilarim nomidan ham tashakkur bildiraman ustozimizga. Iloyim men xohlardimki mana shu grant ta'lim ta'lim muassasamiz kelajakdagi reja qilgan ishlarimiz davomida har doim ustozimiz Odinaxon opa bilan aynan o'quvchi qizlarimiz bizda o'quvchilarni 60%dan ko'pini tashkil qilishadi. Biz bilan ko'proq hamkorlik qilib, ko'proq bizaga o'sha o'z ilmlaridan bahramand qilishga imkon yaratishlarini so'rab qolgan bo'lardim kelajakda ham. Rahmat.